Assalomu alaykum, yurtdoshlar. Kimga mana shunaqa avtomat deska so'raganlarga avtomat deskalarimizdan bor. Turidan olib borib ishga tushirib yurg'izib bera olamiz avtomat deskalar. Qoliplar deysizlarmi, газоблок i hammasidan bor. Mana ko'rishinglar mumkin. Euro so'raganlarga euro variantlarimiz, период ga so'raganlar период ga qoliplarimizdan bor, turidan qoliplarimizdan bor. Qoliplar muammo yo'q. Bu yoqda газоблок qoliplarimizdan bor. Газоблок, kimga газоблок apparat kerak bo'lsa, aloqa chiqarasizlar. Yetkazib olib borib ishga tushirib beramiz. Mana ko'rishinglar mumkin. Zaxiralarimizdan bor. Qoliplarda muammo yo'q. Har bir xil raddida. Bu yoqda nari tomonda ham qoliplar turibdi, zaxira. Kimga shunaqa apparatlar kerak bo'lsa, aloqa chiqarasizlar. Euro so'raganlarga euro. Mana zaxiralarimizdan ko'p, qolipda muammo yo'q. Mana ko'rishinglar mumkin. Qoliplarda muammo yo'q mana. Euro desanglar euro, газоблок desanglar газоблок. Pengenerator so'raganlar pengeneratorlarimizdan bor. Bu yoqda tal so'raganlarga tallarimizdan bor. Kolodez qolip so'raganlarga kolodez qoliplarimizdan bor, ko'rishinglar mumkin. Mana ko'rishinglar mumkin. Bunaqa tallar bor. Bunaqa misharkalar bo'ladi komplektda. Bu yoqda ontarani mochkalarimiz bor. Ontarani mochkalar kerak bo'lsa, aloqa chiqarsa 24 soat ishlaymiz. Bu yoqda arava so'raganlarga aravalarimizdan bor. Arava so'raganlarga aravalar. G'isht toshlaydigan pena blokka.